Bola yana oldingizga keldi. Muzaffarxon, bularimiz o'zi распродажа ni arzon qilib yuboramizmi? Hammasi arzon narxda qilib beramiz. Bo'ladigan narxini ayting, shuni nechi pulga beramiz? Bo'ladigan narx 600 ming qilib beramiz. 550 qilib bering, arzonchiligingiz uchun. Beramiz, 550 ga qilib beramiz. Bunisinichi? Bular 700 ming so'mda. Jupini 1 million 300 ga beramiz. Kelaversa Gap gap. Beramiz. Beramiz. Keyingisi? Ana bularimiz 2 million so'mda. Bular 2 million so'mda. 2 million so'mdan. Ammo kelishtirib beriladi. Kelishtirib beramiz. Zo'r. Mana keyingi opsini o'ylaychi. Ovsinlarimiz ular 800 ming so'mdan. Ma jigar rangi 600 ga qilib bera olasizmi? Xalq uchun o'tmas. 700 ming so'm qilib beramiz. Bo'pti, ag'bag'i 50 ga, 650 ga. Kelaversa yo'lda qilamiz. Zo'r. Aylanadiyammi? Hamma joy tishlaydi. Bitta aylantirib ko'ringchingi. Qarang, Qarashlar o'ta yengil, zo'r. baquvvat, zo'r. Shunisi yo'qdi o'zimga ham. Ops qilsam, xudo xohlasa shundan qo'yaman. Mana o'zi ham bor ekan Ferrari stilda. Bunisi qancha puli? 1 million 100 ming so'm. Hamma joy 1 millionga beramiz, ha. Kelaversa beramiz. Kelaver. Mana o'zi bitta ustiga chiqib o'tiringchi mashinga. Ozonchi bola. Bitta chiqib ko'rsatib ham qo'ying buni sharoit xususiyatlarini. Zo'r, aylanishi ham yengil. Aylanib tushib ham Sifati ham chiqadi. zo'r. Ana. Zo'r. Qo'yib qo'ysan, mashina nechi pulga beramiz? Bular 400 ming so'mdan. 400 ming, 350 ming so'mdan xalq uchun. Mana kelishtirib beramiz. Beramiz. Vodiy xalq Arzon. xizmatiga obuna bo'lgan bo'lsani bo'ldi. Bundan tashqari mana ozzonlar bor. Bunisi qancha? 250 mingdan aslida. 200 mingdan ikkalasiz olganga 400 mingga. Kelaversin. Beramiz. Bularchi Bular ham o'sha 250 mingdan. 200 ming, 200 mingdan bularni beraylik. Mayli. Fevralgacha, mana fevral 28-fevralgacha amal qiladi. Ozonchi bola, manzil ayting. Manzil Namangan shahar 5-mikrorayonda. Bemalol O'zbekiston bo'ylab Telefon qilishaveradi. Xo'p, telefon raqam Telefon raqami 94 94 lik 495 495 22 19. 22 19 ga aloqa chiqaramiz.